Assalomu alaykum aka ukalarim, tanijonlaringiz sog'mi? Mana bu bizning yangi kanalimiz bo'ladi. Yangi kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sotiladigan avtomashinalarni rasmlarini sizlarga ko'rsatib boramiz. Egalari bilan bog'lansangizlar to'liqroq ma'lumot beriladi. Ekran yuzidagi nomerlariga aloqaga chiqib berasizlar. Videoni kommentariya qismida bizning telefon raqamimiz bo'ladi. Sizda ham mana shunaqa mahsulotlar bo'lsa, marhamat öz mahsulotingizni bizning kanalda reklama qildirishlaringiz mumkin. 2023 yil Damas Shot Spravka nomer olib beriladi. Damas'ni bahosiga keladigan bo'lsak, Damas'imizni bahosi 9,5 ming aytilyapti. Mana bu tika avtomashinasi ham 2001 yilda ishlab chiqarilgan, 32 million pul so'ralyapti. Marhamat, aloqaga chiqaverasizlar. Videoni ustiga bir dona like va kommentariyada o'z fikrlaringizni kutib qolaman. Sizlar like bilan baholab tursangizlar, bizlar sizlarga videolarni ham chiqarishga harakat qilamiz.